Mana hozir qo'shiqqa, Jaloliddin Usmonov qo'shiqlariga nay запись jarayonini o'tkazdik hozir mana Mansurjon bilan. Nima deysiz, Mansurjon, endi bunga? Mana o'zingiz bir nima dengchi. Qo'shiq chiroyli chiqibdi, ustoz. Ajoyib. Nima bo'ladi? Tema bo'libdi ajoyib. O'zim ham to'g'risi maza qilib chaldim. Eshitib ko'ringlar, bir baho beringlar endi. Endi man bu kishiga aytdim hozir, mana ko'zimga nimadir kirib ketibdi, ko'proq yig'latib choling, shu yig'lasam chiqib ketarmikin dedim. O'shanga harakat qildilar, lekin man yig'ladim, sal yaxshi bo'ldi. Sog' bo'linglar, qo'llab turinglar.